Bir ovloq joy bo'lsa, bir suvloq joy bo'lsa, atrof bo'lsa yam-yashil, ostingda olacha bo'lsa, yozmasang otaman deb o'qtalib tursa o'q, ariq, otang dalalarga bitgan xatlarni o'qish uchun savoding yetsa, suvni bog'lab qo'ygan suvchiday o'tirsang, ariqning bo'yidan loy tashigan qush uyini ertaroq bitirsa, bu dunyo chirmovuq, bu dunyo gujum, bu dunyo noraso, bu dunyo g'ijim, dunyo to's to'polon, bu dunyo gavjum, bir ovloq joy bo'lsa, bir avlo joy bo'lsa, bir ma'vo bo'lsa, bir varaq bo'lsa-yu, bir davot bo'lsa, ovloq-ovloqlarda yakka-yakka holatda o'ltirib, birlashadigan bir avlod bo'lsak, yolg'iz ot bo'lsak ham dong'imiz chiqsa, dong'imiz chiqmasa changimiz chiqsa, qamishlar shamolda tebranib turganda chiqqan tovush kabi ohangimiz chiqsa, bir ovloq joy bo'lsa, bir suvloq joy bo'lsa, dunyodagi hamma ranglarni tanisang, ostingda olacha bo'lsa, bir ovloq joy bo'lsa, so'z ovlab o'tirsang.